Assalomu alaykum, Sanjar Bekovskaning hurmatli obunachilari. Mana bugun haftaning dushanba kuni 25-mart 2024-yil. Biz Andijon viloyati Shahrixon tumani Do'lan mahallasidamiz. Hoja akamiz mahalla fermalar kelganmiz. Tavakkaljon hoja akamizni fermalar kelganmiz. O'g'illar Ilyosxon bilan hozir Xudo xolosa chiroyli qazovul qilib beramiz. Ekraningiz o'ng tomonda podpisatsiya tugmachasini bosib obuna o'qisanglar. Siz biz kirgizib borayotgan videolarni bilchadan bo'lib ko'rishga muyassar bo'lsa hurmatli aka ukalar. Bu yerda kattaroq variantlari, ichkarida boqma variantlar, bundan tashqariga olib chiqiladigan maydaroq variantlardan bor. Chiroyli qilib sizlarga ko'rsatib beramiz, xudo xolosa. Nomerli ekranda aloqa qilish, xudo sizlar qo'yiladigan nomerlarda WhatsApp, Telegram bor. Manzillarini, lokatsiyasini Telegram kanalim bor, Sanjarbek o'zi yozilgan. Uch to'rt obuna o'qisanglar. Tavakkal akani firma manzilda yozib qo'yamiz, osonroq bo'ladi. Ilyosxon, yaxshimisiz? Assalomu alaykum, Sanjarxon aka, xush kelibsiz aka, charchamasmi? Assalomu alaykum, musofirda yurgan akalarimiz, barcha O'zbekiston ahliga ham assalomu alaykum. Ro'zayi Ramazonlar bilan. Charchamasizlarmi aka? Charchamaysiz. O'zingiz qalaysiz? Alhamdulillah, zo'r rahmat. Charchamasdan tinchlar. Zo'r. Bitta hozir nechta Ilyosxon? 10 ta bor adashmasam aka. Yo'q-da. Aha. Kinnar adda chiqadi, keyin ichkarida bor-da. Ichkarida bir 30 tadan oshiqroq olamizmi? 2-ga 1-da bular-a? 2-ga 1. 2-ga 1 mollar, xudo xolosa. 2-ga 1 mollardan jonivorlar. Mana shu mana shu mollarimiz. Bulardan to'qol variantlarimizdan ozroq qoldi. Aha. Xudo xolosa, mana shu mashlar qoldi endi. Bu yerda to'qol variantlarimiz 12 milliondan. Xo'p. 15 demak 14 yarim milliongacha. Mana mashlar 14 yarimga ketaveradi. 14 milliongacha-na? Ketaveradi mash. Ketaveradi. Ha. Xudo xolosa. Mana buni ham ko'rsatganki, mana o'zi juda baland ham aytsak qilib qoladi ham hozirgi kunda narxiga qarab aytaveramiz xudo xohlasa 14 yarim milliondan ketaveradi mana shu kattalari bo'ldi eng pastiga shu 12 million so'm qo'yamiz buni anovichi qolganlari qaysilar aka mana shu hozir bu yerda hozir 12 million so'mdan 14 yarimgacha aytdingiz aha bo'ldi 13 yarim 14 shunaqalari ham bor aha mana mana shu 12 milliondan ketaveradi kelishlar xudo xohlasa xudo xohlasa bo'ldi kelgandan kelish olinadi to'g'rimi ha shu kelgandan keyin kelishi bo'ladi aka bo'laveradi mana bular ham o'zi 15 ta moli mana aka kattalara kattalar olaman deganga 14 yarimdan oxiri olmay magazin baho qilib aytdim kattalarini o'zi aslida to'qollarim katta qolgan mayda qolmagan aha mana 3 ta pasti birdan ketin ketyapti yerga yaqin mollar xudo xohlasa bitta joyga agar dangal pulsaniman desa 13 million 300 ming so'mdan berib yuboraman hammasini maydasi katta shunaqa 13 million 300 dan aslida kattalari ko'p baribir undan ham bo'ldi tushunarli endi naglar olib chiqamiz maydalarni ha maydalarni olib chiqamiz bo'ldi ketdi bu yoqda mollar bor akalar xudo xohlasa bu tomonga kelsanglar bo'laveradi bemalol 30 ga yaqin mol bormi 30 dan oshiqroq mol bor yana shohli sotilganga qo'shib bayladikda bo'ldi qirg'izistondalik shohli boqaman deganlariga shunaqa narxdan xudo xohlasa o'ta go'zal mollar effekti zo'r qo'shishga kelganda zo'r qo'shib yuboradigan payt qirg'iziston molini narxi bilan bir xil xudo xohlasa shunaqa bularni ham eng kattasiga 14 yarim qo'yamiz aka yana haligi boqdim anaqa qildim yo'q 14 yarim qo'yiladi kichkinasiga 12 qo'yiladi qolgani kelishaveradi qolgani kelishaveradi ustida gaplashaveramiz hammasini bitta olaman deganga o'tgan safar ham aytdim 13 million 300 mingdan beraman dedim shunaqa narxdan berilaveradi xudo xohlasa rahmat endi kichikroq bundan tashqari yana bitta partiya bor narigi partiya ham chiqadi Ilyosxon nima deysiz narigi partiya ham chiqadi ha narigi partiya ham chiqadi xudo xohlasa bo'ldi buham chiqadi ekan bularni ham ko'rsatamiz xudo xohlasa yur kiringlar ichkariga qani kelaveringlarchi mana jonivorlar yaxshi yab qoladi kelib nima deysizlar yayrab boqadigan mollarni xullas sanjarxon aka rosa ko'kotda aytalar boqadigan mollarda boqqa qo'yib yuboribmi nayoqqa bog'da qo'yib yuboradigan xudo xohlasa kelib mazza qilib boqaman degan kelgularimizga kelaverasizlarda son nechta bu yerda 30 ta bor adashmasam aka 30 tacha bor-a hammasi bir xilmikan aka standart mollar o'zi asli qo'yvasi bir xil ekan qarang ha shunaqa aka ko'pi standart haligi
bitta olgan odam ham mazza qilib boqadi degancha. Baholasa. Baholasa. Chunki birin ketin so'yuvradi-da tayyor olganda. Baholasa. Bitta qilib, ha? Ha. Baholasa. Hali boqaman etalab soniga ko'proq degan akalarimizga ham juda bo'p. Bog'iga qo'yib qo'ysa. Bitta aka. Baholasa bularning ichidan aka 8,5 milliondan 2 dona chiqarib, 9 milliondan 4 dona chiqaramiz. Keyin 9,5 milliondan chiqadi. 10 dona chiqaradi 9,5 milliondan. 10 milliongacha mol bor. Bitta? Ha. Qo'yuvsi yo'q hammasi bitta joyga bo'shatishgacha. Mana shu qurani. 9,5 milliondan chiqib beraveramiz. 9,5 dan? Aha. Baholasa. Hammasini. Mana shu yerda. Mana shu 30 tami shu chiqsa. 9 dan. Ya, 9 dan chiqcha ozlik qiladi aka. Mana baraga. Ya, ana bo'ldi. Bitta joyga. Yo'q, 9 dan chiqcha ozlik qiladi. Aka, sizga gapingizni oldim. 9 million 200 mingdan berdim hammasini. Ana bo'ldi. Sizlar hammasini bitta joyga. Bitta joygami? Bitta joy 9 million 200 mingdan ketdi. 2ga 1 bo'lib ketdim bag'i? 2ga 1. Akam xalq tomonidan chiqdi mana. Bo'ldi, to xolasa. 2ga 1. Mana shular qaytarib olsang da keyin. Tepaga qarab, nagralar ko'rsataylikda. 92 dan. Jonivorlar. Dastavkasi sizdanmi shunda? Dastavkasi ham bizdan aka. Qilib beramiz. Bo'ldi. Bitta ekta olsa ham oddiy bo'lib qilib beradi-sa? Ikkita olganga qilib beryapsiz, to xolasa aka. Oddiyga ikkita olganga qilib berilyapti. Optimiga zo'r narx bo'ldi. O'zi aslida bu yerda 9,5 dan 10 gacha mol ko'p o'zi asli. Aslida bu yerda. Ha. Mana mashina olaman aka. Mana shu. Ko'rsating. 9,5 million ketaveradi mashinalar. Mana shu yerma? Ha, 9,5 million ketdi mashina ham. Bo'ldi. To xolasa. To xolasa. Mana mana shu 9 million ketaveradi yonda mana shu. Ketdi. 9 ga. Holatiga qarab ketilaveradi, to'g'rimi? Holatiga qarab ketaveradi. Lekin asnavnoy o'zi asli vetalikda kelgan odam o'z tanlalmay ham qoladi, chunki bir xil ekan u deydi. Qachon shu 3ta? Mana shu 3ta haqiqatdan. Nima deysiz 3tani bitta joyga? 2ta to'qol bitta shoxli. 9 million 200 mingdan ketdi bu ham. 92 dan. 92 dan ketdi. 9 ham beraveradi o'g'ling bitta joyga, uchalasini. Berdim. Ketdimi? Ketdi. Kelib 9 million olib ketaveradi cho'g'i. O'zlar bergan olishaveradi-da? Shu. Ana bo'lsa. Buning ichidan mana mo'ra men 8,5 million deyapman, chunki standart mollarda chiqarib beraman dedim ikkita. Bitta xaridor kelib turib, 5ta zo'ridan tanlab olaman desa-chi. Haqiqatan. Tanlab olaman deganga 10 gacha mol aytdik. 5ta. 9 million 700 ming so'mdan tanlab olaveradi, xohlaganini aralashmaydi. Bo'ldi ana. Bo'ldi. Nagilar bitta chiqsin-da nagi mollar. Bo'ldi. Ulardan bitta ko'raylikmi? Keyin. Narigilarchi kattaroq variantlari, angusi bor. Grenfordlari chi kattaroq variantlari ular. Bo'ldi, bularga qo'shib yuborasizmi hozir? Ha, qo'shib yuboraman, ajratib olaman o'zim. Lekin bular aka haligi naqa mol emas. Nima desam bo'ladi? Xudo xolosa chiroyli mollar, hali ko'pchilik kelyapti-da, anaqa arzon mol deydi. Qo'ydan kichkina mollar emas, ancha katta, dadil mollar. O'zi yetalar mazza boqadigan. Tushunarli. Keyin aytdansa, hurmatli ukalar, umraga hali ham bilet ketyapti. Bitta musofirda yurgan aka ukalarimizga i bitta chetdagi akalar aka ukalarimizga. Ha, xudo xolasa. Ular ham molni foydasidan emas, faqat dildan chiqqan, ko'ngildan chiqqan shunaqa. Ha, haligi o'tgan safar aytilgan 500 ming so'mimiz ham inshaalloh o'ynadik. O'z egasiga topshirdik. Ayol kishi bo'lgan sababli nomerini gaplashganimizni qo'ymadik. Xudo xolasa o'z egasiga bordi. Bitta akamiz shuni muhtojga bersiz bo'lmaydimi deb yozgan ekan kommentariyada. Xudo xolasa xuddi shunaqa inson ketdi inshaalloh. O'zi Allohim to'g'irlab qo'yibdi. Ha, Xudo xolasa shuni o'zi o'ynayman deb turibdi. Gapni ochig'i, o'sha o'yinda hech vaqt qila olmadim. Iptol bo'lib qoladi yo bir bo'shab matni o'zim. Shuna bo'lib o'yna olmadim, keyin o'ynab bey juma kunida dedimda, o'sha kuni yozgan ekan o'sha ayol kishi. Ha. Xudoning qudrati bilan shunga chiqdi. Shuna qarang. O'sha kuni yozgan ekan. Nasib qo'yganini. U ham nasibda. Albatta. Shunaqa ekan. Sizdan baraka toping. Xudo xolasa. Sog' bo'lsin. Nima deysiz? Ochib ko'ring. Ochib ko'ring. Men mana qarab turib turay. Haqiqatdan katta odam olgan bular akalar, bu tomondagilar. Angusi ham bor, ikki mamas hammasidan bor ekan bu yerda. Mana. Mana qarang. Angusiyalarni. Yaxshi. Angusilar bor ekan bu yoqda. Ha, Alloh xolasa angusilar bor. Xolasa. Bularlar cha kattaroq borlar. Bitta aka, bularni narxiga keladigan bo'lsak, mashina oldi
Mas, mas 10 milyon so'mdan boshlaymiz. Mana 10 milyondan mana shu ketdi. 10 millionga? Ha, bizni mana shu. 10 milyondan boshlaymiz. 11.5 milliongacha mol qo'yamiz. 11.5 milliongacha. 11.5 millionga 2 tishda bo'l xolos. Ko'p emas. Aslamni 10.5 milliondan 11 milliongacha mol ko'p. Mana bu. Ko'proq-a. Buni ko'rsatgan kim mana? Mana shu mollar mana katta. Mana shu mol ketdi mana. Katta. Yo'q. Ha. 10 million 800 ming. 10 million 800 ming ketaveradi. Ketaveradi. Bo'ldi. Angusa terosachi. Angusa terolanadigan bo'lsa-ki 10 million 800 ming dan beraman. 10 million 800? Ha. Beraman. Angushlarni mana shu qoralar terib olaman desa, olasa mikmauslarni ham qo'shib olaveradi mana. Keyin Ilyos Xomaytda hozir quyuq usug'i nechta bo'lib ketdi mol bitta hozir? Bir 45 ta bor. 45 tan bitta joygacha. 45 tan bitta joygami? Aha. Kelishadi aka, bunday qiling. Haqda ham bunaqa qilib olmay hozir endi kalkulyatorga tushyapti men o'zim uchun endi. Aha. Keladi mana shu va'da berganim 9200 mingga alohida pul san edi. Aha. Bunga agarda bitta hammasini olaman degan odamga 10.5 milliondan berdim. 10.5 milliondan alohida bunga pul san edi. Bularga addendi. Addendi. Oson bo'ladi o'ziga ham menga ham. Chunki hali orada qimmat olib qo'ydim degan u ham hisoblanmaydi. U ham shu yana tushmasin. Bemalol nima qila olasiz, ha? Ha, kelsa uni ajratamiz chunki o'zim tunda men akam ham shu yerda o'zi qaraydi. Bo'ldi. Qaysi biri qaysi molligini yaxshi bilamiz, xudo xolos. Angushlar ko'rsatib qo'ydi. Yo'q. U angushni ham ko'rsating mana aka. Xudo xolos. Tuxumkallalardan xudo xolos aka. Tuxumkallalardan deng. Ha. O't bu yoqqa. Yosh, xudo xolos olib olib. Aytayapman, bog'da, tog'da qo'yib olib olsangiz ham bo'laveradi bular. Hozir anavlarni olib turib, pullar bor odam olib turib, toqqa berib yuborsan aka, kuzda dahshat olib kelib qoladi-da. Katta bo'lib-a? Ha, hammasini olib berib yuborsang mazza qiladi. Qani endi undaqa bo'lganda? Ha, shunaqa insonlarimiz ham ko'pda aka, tadbirkor akalarimiz, puli bor, nima qilishdilar, уже bilmayapti turganlar ham bor-da. Ha, to'g'ri. Bo'lmasam chet eldacha dasmiy orttirib qo'yib, nima qilay ekan deganlar ham bor. Shunaqalarni ham olib turib, toqqa berib yuborsangiz bo'ldi aka. Baraka topadi, xudo xolosa. Xudo xolosa. Xudo xolosa, xudo xolosa, aloqa chiqotasizlar. Qo'yiladigan nomerlar deb WhatsApp, Telegram bor. Onlayn savdo ham bo'ladi hamma-hammasidan. Xudo xolosa, yozib olsinglar. Lokatsiyalarni aytdim, Sanjarbek uch kanalida bo'ladi, Telegram kanalimizda. Bemalol ko'rishlaring mumkin. Ilyosxon sizga kattakon rahmat. Aka, sizga ham xush kelibsiz. Rahmat. Otangizga rahmat. Kommentariyalarda shunday yozib qo'yinglar. Inshaalloh. Xudo xolosa. Keyin kommentariyalar gapingizni bo'ldim, kommentariyalar deganingizni aytib qo'ying. Kommentariyada takamiz ham aytibdi, qimmat desa negativmi debdi. Hech qachon negativ emas. Bor haqiqatni aytish kerak. Qimmat bo'lsa qimmat deyish kerak. Arzon bo'lsa arzon deyish kerak. To'ppa-to'g'ri. Lekin bitta inson bor ekan, Xorazmdanmikan, Og'abeymikan, shu adashmas Og'abey Po'latovmikan, kommentariyaga kiradi. Yaxshilaydi. Sardor akamni ham endi aytaveraman. Akamiz Farg'onada. Shu akani ham yomonlab yozibdi. Kelsa misolda endi. Shu insonda lekin g'araz deb qo'ygan joyim. Tuhmat qilib qo'yibdi, Allohdan qo'rqmaydi, shunaqa inson deb qo'yibdi-da. Abdi o'qisam kommentariyani, meni maqtab yozyapti. Birov maqtab yozgan ichiga kirib turib, yomonlab yozyapti. Allohdan qo'rqmaydi deb turib. Bunday bosdi, ustiga bosdi, istoriya chiqadi-da kimga yozgan, to'g'rimi? Ha, chiqadi, chiqadi. Shunaqa ko'rdim-da, Sardor akani ham yomonlabdi. Endi bunaqa inson negativ bo'ladi-da. To'g'ri, negativ. Lekin ro'zani kunda men nomerni ham ko'rdim, hali sahna bir narsa qilar ekan, to'yiga chiqar ekanmi, shu inson ekan. Bab ko'radi bu videoda. Alloh insof bersin. Shunaqa insonlarga sal xushvor bo'laverasizlar, birovni g'iybat qilmanglar, odamning go'shi achchiq. Biz yolg'ondan qo'rqamiz, chunki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yolg'onchilar bizdan emas degan. Buni ma'nosi o'ta kuchli. Shuning uchun yolg'on gapirmaymiz, to'g'risini aytib qo'yaveradi. Rahmat, joningiz sog' bo'lsin. Zoim. Aytsangiz yesin. Sog' bo'ling. Aka. Yaxshi kunda ko'rishamiz. Xo'p bo'ladi. Xo'p. Sog' bo'ling. Sog' bo'linglar.